Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem aziz İkra Uz kanalına muhlis ve muhliselere Allah Teala'ya çeksiz bir adet hamdü sanalarımız ve Cenab-ı Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ye salavat ve selamlarımız olsun. Sizler bilen gayibane görüşüp durganımızga Allah'a çeksiz hamdlar aytamız. Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem merhamet qilganlardik. Safiru tasihhu. Safar qilinglar, sog'lom bo'lasizlar degan hadislarga muvofiqan mana biz Iqrovus kanalini xodimlari barchalarimiz birgalikda safarga chiqdik. Duo qilib turasizlar. Mana hozir Odi bilan Toshkentda bog'lab turadigan asosiy Qamchiq dovonidan o'tyapmiz. Xudo xolasa yaxshi bir safarlarimiz go'zal bo'ladi degan niyatdamiz. Chunki mavizalar, chiroyli panda nasihatlar qilishlikka va chiroyli joylarni sizlarga ko'rsatishlikka harakat qilamiz. Vatanda sog'inganlar uchun va yaqin atrofda bo'lgan insonlar uchun hammalaringiz duo qilib bizni kuzatishlikda davom etinglar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem aziz İkravus kanalına muhlis ve muhliselere. Muhterem aziz eke uke opa singiller. Ana hazır bizler Qamchiq dovonidamiz. Judayam manzara güzel. Allah Azza ve Celle'nin kudretini görüp Allah'a hamd-ı sanalar aytib turibmiz. Ana tog'larni ko'rib turgan bo'lsak, juda ham güzel. Allah Teala o'zining kitobida merhamet qiladiki, estaizu billah. Wal jibala awtada. Sadaqallahul azim. Biz tog'larni qoziq qilib qoqib qo'ymadikmi deyapti. Ya'ni alam naj'anil arda mihada, biz yerlarni beshikka o'xshash yashash uchun qulay qilib yaratib qo'ymadikmi? Va yerlarni qimirlab ketmasligi uchun tog'larni ustiga qoziq qilib qoqib qo'ymadikmi deyapti. Mana Alloh azza va jallaning qudratini mana shu joylarda ko'rib Alloh aytganday afala tatafakkarun, tafakkur qilmaysizlarmi dedi. Allohning qudratini ko'rib tafakkur qilyapmiz muhtaram azizlar. Haqiqatan yer yuzida agar tog'lar bo'lmasa, yer o'zini o'qidan chiqib ketib yumalab ketgan bo'lardi. Alloh azza va jalla ana bu yerlarga tog'larni qoziq qilib qoqib qo'ydi. Tafsiri Jalolayinda aytiladiki, go'yoki qoziqlar bilan chodir tik turgani singari, yer ham tog'lar bilan sobit turadi dedilar. Boshqa oyat karimada Alloh azza va jalla marhamat qiladi, astaidu billah. وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيضٌ وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا وَغَرَابِيبُ سُودٌ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ Allah aytibdi ki, وَمِنَ الْجِبَالِ Tağlardan biz şunday holatda yaratdik ki, جُدَدٌ بِيضٌ turli xil, yani oq holatida, وَحُمْرٌ va qizil holatda, مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا turli xil ranglarda tog'larni yaratdik deyapti. Va g'arobi bisud va tog'larni ham qora-qora holatlarda yaratib qo'ydik dedi. Qarasak, haqiqatan tog'ning rangiga qarasak, Alloh azza va jallaning yakka yolg'izligiga hujjat bo'ladi.
tog'da rangi insonni qamashtiradi. Qizil tog'lar ham bor, oq tog'lar ham bor. Turli xil ranglarda Alloh azza va jalla go'zal holatda tog'larni yaratib qo'ydi. Har birimiz bir tafakkur qilishligimiz, tadabbur qilishligimiz lozim bo'ladi. Endi azizlar, mana bu tog'larni zinati bo'lib turibdi, mana qorlar. Yana Alloh aytadiki, "Estaizu billah." Biz dedi, "Anzala minas samaa'i ma'a." Osmondan suvni yog'dirdik. Ya'ni osmondan yerga suvni yog'dirdik, deyapti Alloh taolo. Nimaga? Fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Mana shu yomg'ir bilan, qor bilan turli xil nabotatni, turli xil mevalarni chiqarishlik uchun, deyapti. Demak, bu yomg'ir yog'ishligi, qor yog'ishligi siz va biz bandalarga Allohning rahmati, rizqi ro'zimiz. Mana bu qorlar ham rizqi ro'zimiz bo'ladi, azizlar. İnsonni ko'zini qamashtiradigan holat, mana insonni zavqlantiradigan holat, ayniqsa yosh bolalar bu joylarda ko'rsa, juda bir go'zal o'yinlarni o'ynashib, tafakkur qilib, tadabbur qilishadi. Nafaqat yoshlar, yosh kattalar ham, siz u bizlar ham mana ko'zimiz quvonib turibdi. Alloh zinat qilib qo'ygan. Mana shu tog'lardan yoz fasllariga yaqin qorlar erib, siz u bizlarga jilg'a bo'lib, mana bu joylarda qancha-qancha nabotatlar, qancha-qancha meva-chevalarni mana bu tog'ni suvlari va osmondan yoqqan yomg'irlar mana shu siz u bizlarning rizqimizga sabab bo'ladi. Azizlar, qaraydigan bo'lsak, mana shu Qamchiq dovonida juda ham ko'p insonlar mana yo'ldan Toshkentga qatnayaptilar. Mana hammalari bir rizq talabida. Kimlardir tijorat talabida, yana kimlardir savdo bilan, yana kimdir o'zini hojati bilan. Hamma inson turli xil holatda mana bu joylarda tafakkur bilan qarasak, shoshgan. Dunyo shunday azizlar. Dunyo bu foniy bo'ladigan holat. Hammamizning hojatimiz bor, hammamizning niyatimiz bor, rizq talabida, kimdir tijorat talabida, yana kimdir bemorligidan shifo so'ragan. Mana shu uchun qatnashyapti. Alloh taolo mana shu yo'lovchilarimizni ham, mana bu joyda xizmat qilyap turganlarni ham hammalarni ikki dunyo saodati bilan musharraf aylasin. Azizlar, mana ko'rib juda ham ko'zlarimiz quvonyapti. Sizlarga ham mana shu joylarni ilindik. Alloh azza va jallaning qudratiga yana bir bor tasonnalar aytyapmiz. Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam aytganlardek, innalloha jamilun yuhibbul jamal. Alloh go'zal zotdir va go'zallikni yaxshi ko'radi. Mana ilayda qaysi birimizning qo'limizdan keladi mana bunday haybatli tog'larni chiqarish? Qaysi birimizning qo'limizdan keladi mana bunday oppoq bo'lgan qorlarni joy-joyiga qo'yib, chiroyli qilib zinatlab qo'yishlik? Hammamiz ojizmiz. Buni yagona zot bo'lgan, siz u bizlarni rizqimizga kafil bo'lgan, siz u bizlarni yaratgan zot Alloh azza va jalla qodirdir. Innalloha ala kulli shay'in qodir. Albatta Alloh har bir ishga qodirdir. Muhtaram azizlar, mana bu joyda havoni nihoyatda sofligi, tozaligi. Mana tog'li joylarda havo sof bo'ladi, juda ham toza bo'ladi. Shuning uchun ko'p avliyolarni qarasak, tog'lardan maskan tutib oladi. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ham birinchi payg'ambarlik vahiysini tog' bo'lmish Hiro g'orida Jabalun Nur deydi, Nur tog'i deyiladi. Ana arablar Nur tog'i deyishadi. O'shani g'ori bor Nur tog'ini, uni nomi Hiro g'ori deydi. Yana biz ba'zi bir manbalarda Iqro g'ori ham deyiladi. Qur'oni Karimning dastlabki oyati mana shu Hiro g'orida tushgan. Ana ko'rib turibmiz, demak, tog'da ham bir hikmat bo'lar ekan. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'sha 40 yoshlarga yetganlarda xalqdan uzlat qilib ajralgan holatda o'sha Hiro g'orida ko'p tahannus ibodatlarni, ya'ni Ibrohim alayhissalomning shariatlaridagi ibodatni amalga oshirardilar va ilk vahiyni ham o'sha tog'da Hiro g'orida qabul qildilar. Mana shundan ma'lum bo'lyaptiki azizlar, tog'da bir hikmat bor, fazilat bor. Yana bundan tashqari payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlarini tug'ilib o'sgan, kindik qonlari to'kilgan, barcha payg'ambarlarning shahri bo'lgan Makka shahrini tashab ketganlar. Nima uchun tashab ketganlar? 13 yil
Qurayshdan juda ham ko'p aziyat yetganligi uchun jonlarini, mollarini, dinlarini saqlashlik maqsadida Robbul alaminni amri bilan ana hijrat qilganlar. Ya'ni Madinaga, avvalgi nomi Yasribga hijrat qilganlar. O'sha joyda yashiringan g'or ham Savr g'ori deb ataladi. Savr g'orida yashiringanlar. Olamlarga rahmat bo'lgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga boshpana bo'lib berkinib, jonlarni saqlab qolgan joy ham tog' bo'lgan. Mana bunaqa voqealar juda ham ko'p. Odam alayhissalomni ana momo havodan ajragan jannatdan tushganlar bir-birlarini qayerda topdilar? Dengizda emas, okeanda emas, tekizlikda emas, balki Arofat deb atalmış tog'da, o'sha joyda Odam alayhissalom bilan momo havo onamiz uchrashdilar. Ana momo havo onamizni tushgan joylari Jidda deb ataladi. U ham tog'li hududlardan iborat, ya'ni tekisliklar ham bor. Mana shu Jiddani nomi Jadda, ya'ni qari buvi degan ma'noda. Hali ham o'sha momo havo onamizni nomiga qo'yilgan shahar Saudiya Arabistonida. O'sha ikki er xotinni uchrashgan, bir-birini axtarib izlab uchrashgan joyi ham ayni Arofat tog'ida bo'lgan. Mana hatto haj ibodatlarini bitta farzi, uchta farz bo'lsa, bittasi Arofat tog'ida turish. Arofat tog'ida belgilangan Arofat vodiysida turmasa, u insonni haji hajga o'tmaydi. Demak, ko'ryapmizmi, shariatda qarasak, juda ko'p joylar tog' bilan iborat, tog' bilan bog'liq bo'lgan voqealar juda ham ko'p. Mana Muzdalifani ham bilamiz. Tog'liklardan, adirliklardan iborat. Mana shu joyda ham hojilarimiz tunni qarshi oladi. Tuni bilan uxlab, o'sha joyda tunab, ana bomdod hayitigacha o'sha turda joyda turishlik vojib bo'ladi. Mino tog'ini aytmaymizmi? Azizlar, Ibrohim alayhissalom bilan farzandlari Ismoil alayhissalomni asosan uchrashuvlari ham so'ygan joylari, so'yishlikka harakat qilgan joylari ham tekislikda bo'lmagan, tog'da bo'lgan, Mino vodiysida. Ko'ryapmizmi azizlar? Shayton alayhin la'naga tosh otadigan joy bor. Hajlarni asosiy amallari vojib amallardan 3 kun otiladi. Mana shu joy ham tog'likdan iborat. Bunaqa so'zlarni davom ettirishligimiz mumkin. Shuning uchun siz azizlarga ham aytamizki, har zamonda vaqtimiz bo'lganda bir tog'larga chiqib ibodat masalasida va dam olish masalasida shu tog'larga bir chiqsak, bir tafakkur, tadabbur qilib katta-katta ajrlarga erishgan bo'lamiz muhtaram azizlar. Mana shu fazilatli onlarda shu joylardan, go'zal tog'lardan turib, vodiy bilan Toshkent shahrini bog'laydigan asosiy qamchiq dovondan turib, siz azizlarni haqlaringizga bir qalbimiz eriganda bir duo qilaylik. Ya Robbil alamin. Biz Iqro'us kanalini adminlari, xodimlari, hammalarimiz mana safar uyushtirdik. Payg'ambarimiz Rasulullohning hadislari safiru tasihhu, safar qilinglar ummatlarim, salomat bo'lasizlar, sog'lom bo'lasizlar degan hadislardan umidvor bo'lib, mana qisqa safarni amalga oshirdik. Hozir Qamchiq dovonini yuqori osmon o'par tog'larda turibmiz. Ya Robbil alamin, qullarimizni seni ulug' dargohingga ochdik. Bizni tomosha qilyapti turgan, kuzatyapti turgan olis masofalardagi musofir aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, yaqinlardan turib kuzatyapti turgan aka-uka opa-singillarimizni ham hammalarni avvalambor tanijonlarni sog' qilgin, salomat qilgin. Safardagilarni safarlarini xayrli qilgin. Rizq talabida turganlarga qator-qator mukammal mablag'larga ega bo'lishliklarini, yuzlari yorug' bo'lishliklarini Alloh o'zing nasib et. Tijorat bilan, savdo bilan shug'ullanib turganlarga savdolarga barokatlar ato ila. Dehqonchilik bilan shug'ullanib turganlar, dehqonchilik ziroatlarga o'zing fayz bergin. Har birlarini xonadonlarga fayz va barokatlaringni nozil qil. Bemor bo'lib yotganlarni dardlarga shifoyi kulliya va shifoyi ojalarlarni ato aylagin. Farzand talabidagilarga ko'zlarini quvontiradigan, yuzlarini yorug' qiladigan o'g'il va qiz zurriyotlar bilan ko'zlarini quvontir. Bizlarni olis masofalardan kuzatib turgan ilmi toliblarimiz bo'lsalar, ilmlarini ziyoda, tanijonlarini salomat qilib, xotiralari mustahkam bo'lib, mukammal ilmlarga ega bo'lishliklarini Alloh o'zing nasib etgin. Hammalarimizda oqibatlarimizda xayrli va xotimalarimizni o'zing go'zal qilgin. Va sallallohu ala xayr xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabi ajmain bi rahmatika. Muhtaram aziz obunachilarimiz, mana yana tog'larning go'zal holatini birgalashib sizlar bilan birgalikda kuzatib boramiz. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem aziz İqraus kanalına aşağıdı abunacıları, aka uka opa singillerimiz, ana görüp durumuz. Qamchiq dovonining eng yuqori tog'ida turibmiz. Bu joyni Burgut tog'i ham deyishar ekan. Mana bu joyni ko'rib ko'zlarimiz quvonyapti. Agar ko'rib turgan bo'lsalaring, pastdan juda ham bir go'zal manzaralar ko'rinyapti. Mana hamma yosh kattalar ham qorda sog'ingan ekan, bir-bir ko'rishyapti. Har bir inson to'xtab, ishi zaril bo'lmaganlar ko'rib o'tyapti. Bu ham bir insonga zavq bag'ishlaydi. Faqat bu joy quruq vaqt o'tkazish uchun bo'lib qolmaslik kerak. Buni ibodatga aylantirib olsak, aqlimizni ishlatsak, tafakkur qilsak, shu go'zal tog'larni, go'zal qorlarni yog'dirib qo'ygan Alloh azza va jallani yagonaligini tafakkur qilsak, bu o'tkinchi dunyoni foniyligini o'ylasak, yana ham bir go'zal holat bo'ladi. Yana tog'lar haqida ko'p gapirdik. Yana bir tog' haqida gapirmoqchiman. Madinadagi eng haybatli tog'lardan Uhud tog'ini bilsak kerak. Payg'ambarimiz qachon gap gapirsalar, Qirot degan ajrni ham Uhud tog'ini og'irligi barobardagi savob deganlar. Hatto Uhud tog'iga nido qilib, "Ey Uhud, biz seni yaxshi ko'ramiz. Sen bizni yaxshi ko'rganingdek" degan mazmunda Uhud tog'iga nido qilganlari ham bor. Uhud tog'ida juda ham katta islom olamidagi o'chmas bir zarhal harflar bilan yozilgan voqealar bo'lgan. Buni Uhud jangi deyiladi. Musulmonlarning qo'li g'olib kelyap turgan paytida Rasulullohga amr qilmasdan 50 ta kamonchi bo'lardi. O'shani ko'p kamonchilar biz yutdik deb turib pastga tushib ketganlar o'lja talash maqsadida. U tomondan Xolid ibn Valid degan sarkarda u tomondan o'tib musulmonlar ko'pini qirib tashlaydi. Rasululloh va unga ergashgan sahobalarni ko'pi o'sha Uhud tog'iga chiqib ketadilar. Toqqa o'sha otlar chiqolmagani uchun u joyda jonlari salomat qoladi. Demak azizlar, mana bu joyda ham Uhud tog'i haqida gap ketyapti. Jannatga kiradigan yagona tog' bu Uhud tog'i ekan. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qilganlar. Uhud tog'i jannatga kiradi. Azizlar, jannatda ham tog' bo'ladi. Jannatda ham sof bo'lgan asallar bo'ladi. Jannatda ham sutdan bo'lgan daryolar bo'ladi. Uni ichganda ta'mi asaldan ko'ra shirinroq. Oqligi sutdan ko'ra oqroq. Muzdayligi qordan ko'ra sovuqroq bo'lgan go'zal Alloh aytgandek sutlar mana shu joyda jannatlarda bo'ladi. Bu dunyoni o'xshashligi mana biz ko'zimiz quvonyapti tog'ni ko'rib, salqin joylarni ko'rib hayron qolib tafakkurga cho'mamiz. Jannat bexato. Mana tog'da hozir biz sovqotib turgan bo'lsak, jannatda hech qanday harorat sovib ham ketmaydi, isib ham ketmaydi. Insonga mo'tadil bo'lgan havoni Alloh taolo beradi. Yana Alloh o'zini kitobi bo'lgan Qur'oni Karimda aytadiki, "Estaizu billah, va ma yastavil a'ma val basir, va la zulumat va la nur, va la zill va la harur." Yigitlarimiz sho'xlik qilyapti, o'shanga hayolim chalg'ib ketyapti. Bunga aybga buyurmaysizlar. Alloh taolo aytayaptiki, "Va ma yastavil a'ma val basir." Ko'zi ochiq inson bilan ko'zi ko'r inson barobar bo'lmaydi, deyapti. Bu majoziy ma'noda ham ko'zni Allohni qudratini ko'rib turib ham qalb ko'zi ochilmasa bu juda ham yomon. Ko'zni ko'r bo'lishligi ayb emas. Ko'z ko'r bo'la turib, ko'z ochiq bo'la turib Allohning yagonaligini ko'ra olmagan insonlar, haqiqatda ko'zini ko'ra olmagan insonlar haqida gap ketyapti. Vala zillu vala harur. Ya'ni Alloh aytayaptiki, ana bu joyda sovuq joy bilan salqin joy bilan jazirama joy barobar bo'lmaydi, deyaptilar. Haqiqatan ham issiq joylar bo'ladigan bo'lsa, issiq joylarda biz tafakkur qilsak, issiqda juda ham haroratimiz terlab ketamiz, qiynalib ketamiz. Lekin salqin joylar insonga juda boshqacha huzur bag'ishlaydi. Xuddi shuningdek, mana tog'li joy bilan tog'siz joy ham barobar bo'lmaydi ekan. Tog'da havo yengil bo'lar ekan, nafas olish juda mo'tadil bo'lar ekan. Qorda havosi ham o'zgacha kasb qilar ekan. Alloh taolo barchalarimizdan rozi bo'lsin. Yana bizlarni kuzatishda davom etasizlar azizlar. Bu mağazı namada ham bu özgəçə
Kırdığı bana. Tamam. Allah Teala barçalarımızdan razı olsun. Allah'a emanet olun. Oradan İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem aziz İkraus kanalının eşaddi muhlis ve muhlisleri, Allah razı olsun sizlerden. Hammalarımızda Allah hayırlı işlerde, takva işlerde birge buluşluğumuzda nasip etsin. Bana siz azizlerini videonu astiga yozgan komentarilaringizni o'qib, ko'plaring iltimos qilgan edilaring, ota-ona haqida mavizalar bo'lsa, odob-axloq haqida mavizalar bo'lsa degan niyatlaringizni amalga oshirishlik maqsadida Alloh qodir qilsa, ota-onani, farzandni haqlari haqida, ya'ni farzand o'zi ota-onasiga qanday murojaat qiladi, Allohning kitobida qanday xabarlar kelgan va payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ota bilan farzandning o'rtasidagi munosabatlarga qanday hadislarni aytganlar va ulamolarimiz qanday fatvo qilganlar yoki kitoblarda qanday asarlarni yozganlar. Mana bular haqida inshaalloh mana yo'limiz uzoq. Adminlarni ham zeriktirmaslik maqsadida tek ketgandan ko'ra, gaplashib ketgandan ko'ra mana shu suhbatda qilib ketishlikni lozim topdik. Chunki har bir olib turgan nafasimiz g'animat. Har bir nafas olganda bitta nafas kamayib boraveradi. Shu sababli vaqtdan unumli foydalanib inshaalloh ota-ona haqida maviza qilamiz. Alloh azza va jalla bir qancha oyatlarida ota bilan onani xizmatini qilishlikka, ularga ehson qilishlikka buyurgan. Salkam 40 ga yaqin joyda ota-onani rozi qilishlik haqida oyatlar mavjud. Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamning bir qancha hadislari bor. Ota-onalarning xizmatini qilish, duolarni olish haqida. Al-Isro surasida Alloh azza va jalla marhamat qiladi. Istaezu billah. Va qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Alloh aytayaptiki, Robbingiz hukm qildi. Qada deganda so'zi hukm qilish degani. Ya'muru yoki amara desa ham Alloh bo'lgan bo'lardi. Ya'ni amr qildi desa ham. Mana bu qado so'zi nihoyatda daqiq bo'lgan, nozik bo'lgan iboralarga qado so'zi ishlatiladi. Shundan ham ma'lum bo'lyaptiki, o'ta muhim masala ko'tarilyapti. Robbingiz sizni hukm qildi. Nimaga hukm qildi? Alla ta'budu illa iyya. Faqatgina o'zigagina ibodat qilishlikka. Biron bir narsani sherik qilmasdan Allohga xolis ibodat qilishlikka hukm qildi. Va ota-onangizga yaxshilik qilishlikka hukm qildi dedi. Mana bu joyda Alloh o'ziga yolg'iz o'zigagina ibodat qilishlikni sizu bizlarga buyuryapti-da, hukm qilyapti-da. Orqasidan ota va onaga ihson qilishlikka ham hukm qildi. Ya'ni ihsondan murod yaxshilik qilishlikka deyapti. Mana shu bilan oyatni yakunlaganda ham har qanday mu'min musulmon odam ota bilan onani xizmatini qilishlikni, unga yaxshilik qilishlikni, savobi ajrlarni tushungan bo'laveradi. Lekin Alloh oyatni davomida bu farzand uchun o'ta muhim vazifa bo'lganligi uchun Alloh azza va jalla marhamat qilyapti. Istaezu billah. İmma yabluğanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Yani agarchi deyapti, sizlarning huzuringizda otangiz onangiz qari yoshga yetgan otangiz onangiz bo'lsa, yoyinki bittalari vafot etib bittalari qolgan bo'lsa,
ularni huzuriga kirganda fala taqul lahumo, u ikkisi uchun hargiz hargiz uf degan so'zni aytmang, deydi Alloh taolo. Ikkita harfdan iborat uf degan kalima. Bu ufni ma'nosi jirkish ma'nosida. Ya'ni norozilik, bir ishga amr qilsalar ota-ona uf degani kerak emas, shu ishni qilmayman, to'yib ketdim degan ma'noda ishlatiladi. Mana shunday qisqa lafzlarni ham aytmaslikka Alloh buyuryapti. Ala tanharhuma. Ota bilan onani huzuriga kirganingizda ikkalasi gapirib turganda siz ularni gapini bo'lib qo'ymang. Siz ularni jerkib tashlamang, deyapti Alloh taolo. Nozik iboralar. Huzuriga kirganda farzand yoshlik qilib ota-ona gap gapirib turganda tezroq tugatsak men shoshib turibman degan gaplarni gapirishlik Alloh taolo tomonidan taqiqlanyapti, taqiq qo'yilyapti. Ular gapirganda so'zini bo'lishlik va ularga jerkib tashlashlik, ey ota, ey ona, siz nimani bilasiz deydigan so'zlarni ovozini baqirib huzurlarda gapirishlikdan Alloh qaytaryapti. Va yana Alloh aytayaptiki, va qul lahumma qawlan karima. Ota bilan onani huzurida tursangiz gapirishlik lozim bo'lsa faqatgina qawlan karima, eng muloyim, eng saxovatli, eng go'zal so'zni ayting, deydi. Ana ba'zi birlarimiz juda ustamiz bunaqa so'zlarni aytishlikka, ya'ni o'zini ayoliga aytishligi mumkin, o'zini farzandiga, o'zini do'stiga, yana qo'polroq qilib aytadigan bo'lsak, hali o'zini nikohiga olinmagan ko'chadagi bir ayolga aytishligi mumkin. Shirin-shirin so'zlarni yoki shoirlarimiz ham topib yozolmaydigan so'zlarni. Bu so'z aytishlikka agar haqli bo'lgan zot kim desa, Allohning kitobidan ma'lum bo'lyaptiki, faqat ikkita zot, ota va ona. Eng dunyodagi shoirlar ham topib yozolmagan, fikrga kelmagan eng go'zal insonni quvontirib yuboradigan, insonni to'lqinlantiradigan, insonni faxrlantiradigan so'zlarni faqat ota va onaga ishlatishlikka Alloh amr qilyapti. Yana Alloh oyatida davom etyaptiki, "Vaqfir lahuma janahadh-zulli minar rahma." Siz otangiz va onangizning huzuriga kirganingizda rahmatdan bo'lgan xorlik qanotini yerga tashlang, deyapti. Ya'ni insonda qanot bo'lmaydi-ku desa, ulamolar buni majoz ma'nosida ishlatayaptilar. Ya'ni tafsirlarda aytiladiki, qushlarni yangi tuxumdan chiqqan palobonlariga qaraylik-da. Qushlar nechadir kun bosib yotadi, shu bolasi uchun, tuxumi uchun butun bir vujudini tikadi. A mana shu qush tuxumdan yangi chiqqanda 5tamida, 6tamida jo'ja, palobon bo'ladigan bo'lsa, ular rizqini teyib yeyishlikka ojiz bo'ladi. Ular ucha olmaydi. Ular hali qizil go'sht. Mana bunda onasi tumshug'ida Alloh bergan rizqdan bir hasharatni olib kelsa, u bitta qushga yetadi xolos, bitta bolasiga. Qolgan 4tasiga yo 5tasiga yetmaydi. Mana shunda qoloponlarga qarasak, hali chiqmagan qanotlarini yerga urib, onasini rahmini keltiradi. Onasi kimga berishlikni bilmay qoladi. Xuddi shuningdek, yangi tug'ilgan chaqaloqlik paytimizda biz ham go'sh edik, hech narsani bilmasdik. Mana bu holatni eslab turib, ojizlik qilib, o'zimizni quyi tutib, xorlik qanotimizni, ya'ni rahmatdan bo'lgan qanotimizni yerga to'shashligimiz, ya'ni kamtarona turishligimiz. Katta-katta amaldorlarni oldida inson qanaqa qilib turadi? Ijolat bo'lib bir so'zni gapira olmaydi, bo'ynini egib turadi. Nima desa, to'g'ri gapirsa ham, noto'g'ri gapirsa ham xo'p bo'ladi, deydi. Vaholanki olamlar Robbisi bo'lgan Alloh azza va jalla farzandlarga ota-onani huzurida turishlikni ta'lim beryapti. Ana bunday holatda vazir bo'lib ketgan taqdirda ham ota bilan onani huzurida
oddiy inson, go'dak insonga o'xshab, o'zimizda ojizligimizni bildirib turishlikka Alloh ishora qilyapti. Faqur robbirhamhuma kama robbayani sagira. Alloh aytayaptiki, ayting, otangiz, onangizga duo qiling. Qanday duo qilish kerak? Ey Robbim, irhamhuma, otam bilan onamni rahim qilgin. Qandayki go'dayligimda menga otam bilan onam rahim qilgani singari sen ham otam va onamga rahim qilgin deb ota bilan onani haqqiga Robbimiz duo qilishlikka amr qilyapti, buyuryapti. Azizlar, oyatni qaraylikda. Olamlar Robbisi bizlarga ota-onani qay darajada huzurida turishlikni ta'lim beryapti, odobni o'rgatyapti. Va bo'lib ham ularni haqqiga duo qilishligimizni, eng chiroyli so'zlarni aytishligimizni, noto'g'ri gapirsa-da, to'g'ri gapirsa-da, xo'p bo'ladi deb gaplarni bo'lmasligimizni amr qilyapti. Eng nozik iboraga qarasak, agar bu Qur'on uslubi juda ham ko'p narsalarni ichiga oladi. Buni tafsiriga ulamolar juda ham ojizlik qilganlar. Allohning kitobini tushunishlikka banda ojizlik qiladi. Hamma Alloh bergan ilm bilan tafsir qiladi. Bu oyatni ichida juda ham olam-olam ma'nolar yotibdi. Mana bu oyatda ma'lum bo'layap turgan narsa nima uchun keksa yosh, kibar haqida gap ketyapti? Sababi nima? Yosh ota-ona bo'lsa, quvvati joyida bo'ladi. Yosh ota-onani o'ylaylik-da, quvvat joyida, farzandga muhtoj emas. Yoshi o'tib ketgan, yoshi o'tgan 80-70 yoshdan oshgan otalarni, onalarni bir xayolimizga keltirsak, ular go'yonki go'dakka o'xshab qoladi. Shirin taomni ko'yni tusaydi, yumshoq joyini ko'yni tusaydi, shirin so'zlarni ko'yni tusaydi va bo'lib ham ko'zlardan nur ketgan, badandan, beldan quvvat ketgan. Shuning uchun ular ota mehrga, shirin so'zga muhtoj bo'ladi. Shu sababli Alloh azza va jalla ayniqsa keksa yoshdagi insonlarga xushyor muomalada bo'lishlikni ta'lim beradilar. Mana bu joyda Hasan al-Basriyning qissasi keltiriladi. Hasan al-Basriy buyuk tobi'inlardan, juda ham hadis ilmiga, tafsir ilmiga va boshqa ilmlarga juda ham bir mukammal zot bo'lganlar. Bu kishi valiyullohlardan sanaladi. Ana shu Hasan al-Basriy Robi'atul Adaviyya degan mashhur avliyo ayol o'tganlar, o'sha kishini davrida yashaganlar. Hasan al-Basriyni huzurlariga bir qancha Basrani ulug'lari, kiborlari kirdilar. Va kirib Hasan al-Basriyga savol bilan murojaat qildilar. Ey Hasan al-Basriy, bizni urfimizda, ya'ni Basra xalqining urfida zoti baland va zoti past degan iboralar ishlatiladi. Bu haqiqatdan urfmi yoki shariatga aloqasi bo'lgan so'zmi? Shuni bizga javobini aytsangiz, dedilar. Hasan al-Basriy shariat ilmini bilimdoni, lekin mana bu joyda savolga javob berishlikka ojiz bo'ldilar va uzr so'radilar. Haqiqatdan ham men kitoblarda uchratmagan jumla. Agar bir necha kun ijozat bersalaring, men mana shu sizlarga javobini aytsam. Rozi bo'lishdi, chiqib ketdilar. Hasan al-Basriy o'shandan buyon kitob ko'rishlikda boshladilar, lekin hech qayda javobiga ko'zlar tushmadi. Bunga yaqin mavzu ham chiqmadi. Bir necha kun o'tdi. Oxiri yig'lab turib Allohga iltijo qilib, "Ey Robbim, bu savolga javobni topa olmayapman. O'zing nusrat bergin, yordam bergin", dedilar va yotib uxladilar. Tushlariga Alloh azza va jalla ta'bir qilib, bir keksa nuroniy inson Hasan al-Basriyning tushlariga kirdilar. Aytdilarki, "Ey Hasan al-Basriy,
Balon mahallaga borsa, balon joyda bir quduq bor. O'sha quduqning oldiga borsa, zoti past degan iboraga javob topasan. Va undan keyin o'tib narroqqa borsa, qaysidir mahalla bor, o'shanda ham quduq keladi. O'sha quduqda zoti baland degan so'zga sen javob olasan, dedilar. Va cho'chib uyg'onib keldilar. Qarasalar tushlar ekan. Ertalab tong yotgandan keyin ibodatlardan forig' bo'lib, o'sha aytilgan ko'chani topib, aytilgan mahallani topib, o'sha quduqni oldida tursalar, bir noxush voqeaga ko'zlari tushdilar. Ya'ni bir keksa soch-soqollari oqargan bir nuroniy insonni, otaxonni bir yosh kuchga to'lgan navqiron yigit urayap turganligini, haqorat qilyap turganligini, og'zi burni qonga to'lgan holatini ko'rib chidab tura olmadilar-da, ey nobokor inson, axir bu yoshi ulug' inson bo'lsa nima uchun urasan, to'g'ri kelmaydi-yu bu, deb nasihat qilganlarda Hasanul Basriyni muborak qo'llaridan ushlab, o'sha otaxon, ey zamonamizning ey allomasi Hasanul Basriy Allohni ishiga aralashmaydi dedilar. Nima bo'lgan desa, bir paytlar xuddi mana shu joyda men yosh yigitligimda otam injiqlik qilib bir gapni aytganda bitta tarsak urgan edim. Mana ko'rdimki, Alloh nechidir yil o'tgandan keyin farzandimdan shu gunohimni jinsini o'zidan chiqardi-da, bir shapaloq evaziga farzandim meni urib, og'zimni burnimni qonga to'ldirdi. Endi bundan tug'iladigan farzand undan ham battar ahvolga soladi, degan so'zni eshitib Hasan al-Basri savolimga javobni amaliyotda ko'rsatib qo'ygan olamlar Robbisi Allohga hamdlar bo'lsin. Demak, zoti past degani kim otaga, onani haqoratlasa va uni ranjitsa va unga qo'l ko'tarsa, zoti aynib, zoti battarlashib ketaverar ekan. Endi savolga javobni tushundim, dedilar. Va ular bilan xayrlashib o'sha aytilgan ikkinchi quduqni oldiga bordilar. Borsalar tamomila boshqa manzara. Bir yosh navqiron yigit bir keksa insonni, otaxonni yelkalarida ko'tarib, ko'targanda ham qo'llarini o'pib, oyoqlarini uqalab, otajon charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Ko'nglingiz nimani tusaydi? Siz mendan rozimisiz? Nima qilay ayting, deb juda ham bir chiroyli so'zlar bilan yelkasida ko'tarib yurgan insonni ko'rib havas qildilar-da, sekin borib salom alaykumdan keyin so'radilar. So'raganlarda o'sha nuroniy keksa otaxon savollarga javob berib, men otamni yoshligimda orqamda ko'tarib yurardim. Mana shuni xizmatiga Alloh azza va jalla menga farzandni berdi. Mana meni farzandim undan ko'ra ko'proq xizmatimni qilib, yelkasiga chiqarib ko'tarib yuribdi. Inshaalloh bundan tug'iladigan farzand meni farzandimni, buni farzandi tug'ilsa inshaalloh boshida ko'tarib yuradi, deb javob berdilar. Shunda Hasan al-Basri xursand bo'lib, demak, zoti baland degan savolga javob topdim. Allohga hamdlar bo'lsin. Demak, otaga, onaga nimaiki qiladigan bo'lsa, bu qop ketmaydi ekan. Dunyoni o'zida Alloh taolo yaxshilikni farzandidan chiqarar ekan. Estaizu billah, hal jazaul ihsani illa al-ihsan. Ihsonni mukofoti faqat yaxshilikdir degan Allohning oyati naqadar haq deb turib, mana shu joyda o'zlari tafakkur qilib, tadabbur qildilar. Mana azizlar, Hasan al-Basrining voqeasidan ham eshityapmiz. Dunyoda kim nima qiladigan bo'lsa, dunyoni o'zida savobga yarasha savob, gunohga yarasha gunoh o'zini jinsidan qaytadi. Oxiratda yo haqli, aniq muqarrar. Lekin dunyoni o'zida Allohni o'zi qaytarar ekan. Shuning uchun azizlar, g'animat bo'lgan otalarimizni, onalarimizni qadriga yetishligimiz kerak. Ularning xizmatlaridan malollanmasligimiz kerak. O'zimiz mashinada yursak, otalarimiz piyoda yursa, bu umuman to'g'ri kelmaydi. Shu o'rinda ko'zimiz bilan ko'rgan holatlar, qancha-qancha yoshlar bor, lekin ahli ayolni aytganini qiladi, farzandi yegisi kelgan narsalarni muhayyo qiladi-yu,
Bechora qarib qolgan otasi onasi bir oyda bir xizmat aytsa ham, "Ey ota, men sizga bekorchimanmi?" dedi. O'rtoqlari xohlagan paytida telefon qilsa, xohlagan choyxonada o'tirishlikka vaqt topadi. Ayolim bilan xohlagan bozorga borib aytgan narsasini olib berishga vaqt topadi. Lekin bechora ota-ona har zamonda oyda, yilda bir marotaba tortinibgina xizmat aytadigan bo'lsa, shuni ham bajara olmaydigan erkaklar bor. Alloh panoh bersin, ularga hidoyat bersin. Bu juda ham zalolat. Allohning qahriga sabab bo'ladigan amal. Tirik bo'lgan ota-onalarning qadriga yetaylik. Kim o'tgandan keyin tuya so'yish, qo'y so'yish bu ish emas bu. Tirikligida bitta non ko'tarib bora olmaydi. Yarim kilo qandni olib bora olmaydi. Yumshoqqina go'shtni olib bora olmaydi-da. O'tib ketgandan keyin juda aziz qorishadi. Umrida qo'ymagan sarxil ne'matlarni yetkazib begonalarning oldiga qo'yadi. Undan tirikligida otalarni, onalarni duolarini olaylik. Alloh buyuryapti. Yana bo'lgan voqea bir ishonchli inson aytadi. Bir kuni qish kuni edi deydi. Do'stimni uyiga borsam, otasi bilan gaplashib o'tirgan ekan. Men ham suhbatga qo'shildim dedi. Shunda otasi ko'p kundan beri bemor edi. Shunda ota iltimos qilyapti dedi farzandga. "Ey bolam, shu Husayni uzumga meni ishtaham ochildi. Qandaydir shu uzum yegim kelib qoldi-da. Olib kelib berasanmikan?" deb iltimos tortinibgina iltimos qildi. Shunda farzandni javobi shu bo'ldiki, "Ey ota, bozorda uzumni narxi qanchaligini bilasizmi? O'ylab gapiring, men shuncha pulni qayerdan olaman?" deb jerkib tashladi. Men do'stimga aytdim, "Ey farz, ey do'stim, bekor unaqa qilding. Otangni xafa qilding. 10 kilo bo'lsa ham olib bermaysan, butun bir davlatingni tikib yormaysan, ertadan keyin otangni qayerdan topasan?" desa, "Ta'sir qilmadi" dedi. Kunlar o'tdi, haqiqatan ham otasi dunyodan o'tdi dedi. Janoza o'qildi, fotihalar kuzatildi, xudoyi qilindi dedi. O'sha qish fasliga qaramasdan dedi, xudoyiga qo'yilgan ne'matlarning ichida u pista, bodom, qazi qartadan tashqari o'sha qimmat deb atalgan otasiga bir boshgina uzumni qizg'ongan farzandni ahvolini qaraylikki dedi. Har bir stolda alohida o'sha Husayni tilloga o'xshagan Husaynilarni qo'yib tashlagan dedi. O'zim ichimda yig'ladim dedi. Tirikligida shuni arzimas narsani otasiga qilgani yaxshi emasmi deb o'zim xafa bo'ldim dedilar. Xuddi shuningdek azizlar, g'aflat uyqusidan uyg'onaylik. Va arzimas dunyomiz nima uchun? Shu otani roziligini topish. Dunyo yig'ishdan maqsad nima? Allohni rozi qilish. Alloh qachon rozi bo'ladi? Ota-onaga yaxshilik qilsa rozi bo'ladi. Ana endi otam, onam meni dunyodan o'tib ketdi-yu. Endi men yaxshilik qilib qanday qilsam otamni, onamni ruhi shod bo'ladi desa, payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislari bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Al-xolatu bi manzilati um." Ya'ni hurmat bobida onalar bilan barobardir xolalar ham dedilar. Demak, onasi o'tganlar xolasini borib ziyorat qiladigan bo'lsa, yaxshi ko'radigan narsalarni olib, duosini oladigan bo'lsa, ular ham o'tib ketgan onani ruhlari shod bo'ladi. Onaga qanaqa savob yozilsa, xolani xizmatini qilgan jiyanga ham xuddi shunday savob yoziladi. Ota o'tib ketadigan bo'lsa, amakilarni xizmatini qilib, duosini olib, tez-tez har hafta qo'l bo'shaganda borib ziyorat qilib, arzimas narsa bilan ko'ngillarni xursand qilsa, otalarga qilgan savob ana o'tib ketgandan keyin ham boradi. Shu o'rinda singillar bordir, akalar bordir. Mana bular bilan aka singillarni ham munosabatini go'zal qilinsa, mana bu ham otalarni, onalarni ruhlarini shod qiladigan va Allohni rozi qiladigan eng chiroyli amallar. Ota hali murdasi sovmasdan boyliklarda talashadigan bo'lsa, yoki mashina talash bo'ladigan bo'lsa, kelinlar o'rtasida jang bo'ladigan bo'lsa, bu to'g'ri emas, muhtaram azizlar. Shariatning o'zini qoidasi bor. Shuning uchun tirik bo'lgan ota-onalarni xizmatlarini qilib, duolarini olish kerak. O'tib ketganlari bo'lsa, bir vaqt topib qabrlarni tez-tez ziyorat qilib turishlik kerak. Shu bilan birga
otalarını hidi keledigan amakilarni, xolalarni ziyorat qilib, ularni duolarini olinsa, ular ham agar o'tib ketgan bo'lsa, otalarimizni do'stlari, onalarini, dugonalarini ham ziyorat qilib tursa, bu ham ajr bo'ladi. Chunki Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu mashhur sahobiy ikromlardan Rasulullohga taqlid qilishlik bo'yicha eng birinchi o'rinda turadigan sahobiy ikromlardan. Bu kishi Umar ibn al-Hattob, Halifa Umar ibn al-Hattobning o'g'illari bo'ladilar. Otalari halifa bo'lganda farzandlari ozg'in, yamoq solingan kiyimlarda yurardilar. Men halifaning o'g'li bo'lsam, meni otam dunyoga halifa demaganlarda, oddigina kamtarona hayot kechirganlar. Mana shu kishi bir kun otda chiroyli kiyimlarda ketyap turganlarda yo'lini bir badaviy, sahroyi deydi buni. Sahroda o'sgan bir arab to'sadi. To'sib turib aytadiki, Abdulloh, men seni otangni, ya'ni Umar ibn al-Hattobni yaxshi taniyardim, suhbatida bo'lgan edim desa, shunday o'rinlardan otdan tushib, otni qo'llariga ushlatib hadya qilib, kiyimlarini ham sallalarini yechib kiydirganlarda ajablanib yonidagi atrofidagi Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhuni do'stlari, ya Abdulloh, bu badaviy 2 dinorga ham ko'nardi, 1 dinor bersangiz ham rozi edi deganlarda, men Allohning rasuli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamdan bir hadis eshitganman. Otalar o'tib ketgandan keyin otalar bilan ham nishin bo'lgan, ham sohibat bo'lgan insonlarni ham ziyorat qilib hadya bersa, otaga qilingan savob ajrga ega bo'ladi degan hadislarni eshitganman. Shuning uchun bu ham aslida ozlik qiladi degan ekanlar. Mana azizlar, shuning uchun ham otalar yaxshi ko'radigan insonlar bilan ham nishin bo'lsak, otalarning ruhlari shod bo'ladi. Onalarni ko'proq suhbatida bo'lgan, doimiy ham nishin bo'lib sirdoshlari bo'lgan dugonalarni ziyorat qilsak ham mana bunday ajrlarga ega bo'lamiz. Barchalarimizda Alloh azza va jalla eshitgan pand nasihatlarini eng afzallarga amal qilib borishligimizni va dunyoda g'animat bo'lgan ota-onalarimizni rozi qilib, Robbimizni ham rozi qiladigan amallarda bardavom bo'lishligimizni barchalarimizga barobarlikda nasib muyassar aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Mana bugun biz hozir Toshkentning eng so'lim go'shalaridan hisoblanmış Hazrat Imom majmuasidamiz. Mana bir guruh ziyoratchilarimiz kelishgan. Xo'p, endi Hazrat Imom majmuasiga to'xtaladigan bo'lsak, o'zi Hazrat Imom majmuasi asosi Qaffol Shoshi maqbarasiga taqaladi, ya'ni Qaffol Shoshi 10-asr, 11-asrda yashagan büyük bir İslam ulamolaridan hisoblanadi. Uni xalq tilida Hazrat Imom deyishgan va hozirgi kungacha mana shu hududlarimiz xalq tilida Hast Imom, ya'ni Hazrat Imom so'zini qisqartmasi bilan ataladi. Bu
xuddi shu holatga kelishiga, ya'ni juda ko'rkamlanish, obodlashishiga O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov tomonidan 2007-yilda keng ko'lamda rekonstruksiya ishlari olib borildi va hozirgi shu ko'rinishga kelgan. Hop, mana bu tomonda hozir Islom sivilizatsiya markazi qurilyapti, juda chiroyli ko'rkam bino, xudo xolasa bitganda bu majmua bilan alohida bitta kompleks bo'ladi. Hop, mana bu ro'paradagi binomiz. Baroqxon madrasasi 16-asrda qurilgan. O'zi Qaffo Shoshi maqbarasi burchagida hozir borib o'tamiz. Bu yerda Mo'y Muborak masjidi ichida Xalifa Usmon mushafining original nusxasi saqlanadi. Bu yer masjidimiz esa o'sha 2007-yilda qurilgan masjid hisoblanadi. Hop, minoralari mana balansi 53 metr. Tashkil qiladi, uzoq masofadan ko'rinib turadi. Bu yer esa din ishlari bo'yicha qo'mita musulmonlar idorasi. Qachon endi yuramiz. Mana bu keng maydon xalq saylari uchun mo'ljallangan. Undan tashqari hayit namozlari shu yerda o'qiladi keng maydonda. Odam ko'p, bemalol sodir bo'ladi. Azizobunachilar, mana hozir biz Qaffol Shoshi, ya'ni xalq tilida aytganda Hazrat Imom maqbarasiga keldik. Ichkariga kirsak bo'ladimi? Ha, kirdik. Ketdik, kirib bo'lmasdan. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem aziz ikramız kanalına, muhlis ve muhliselere, aziz erkekler, hafa singiller. Ana hazır biz paytaxtımızdaki Yunusobod tumanına barchalarimizga mashhur bo'lgan o'sha tele minorasidamiz. Hozir ko'rishlaringiz mumkin. O'sha joylarni bir ziyorat qilyapmiz. Bu joylarga kelishlikdan asosiy maqsad vatanda sog'ingan
yurttaşlarımızga azgina bo'lsa da o'ksik qalblarga bir malham bo'ladimikan degan maqsadda mana shu ishlarni amalga oshirdik. To'g'risini aytsak, shu yoshga kirib hali shuncha poytaxtda o'qib, shuncha poytaxtda ijod qilib va boshqa ishlarni qilib, endi birinchi marta ilk marotaba bu joyga kelyapmiz. Mana bu kelishligimizdan maqsad hozirga aytganimizdek, aziz muxlis va muxlisalarimizga bir tuhfa bo'ladimikan degan maqsadda. Buna hozir baribir bizda o'zimizni o'zbek millati, musulmon xalq baribir muomala masalasida anchagina peshqadam, Allohga shukr, yaxshi munosabatlarda kutib oldilar. Tepaga chiqsak, shahrimizni, ya'ni poytaxtimizni yana bir bor jamolini chiroyliroq ko'rishlikka bir harakat bo'lar ekan. Shu sababli mana azizlar ko'rib turgan bo'lsalaring, ko'plaring chiqqandirsizlar, chiqmaganlarga bir tavsiya, oila a'zolaridan farzandlarni ham bir mana shu joylarga olib kelinsa ular ham juda ham bir xursand bo'ladi. To'g'risi o'zimiz ham endi birinchi marotaba kelishligimiz. Muhtaram azizlar, ana hozir liftga kiramiz, adam. Tomoshaga ketyapsizlar. 100 metr balandlik bo'ladi. 7 restoran, 105. Qolgan etajlarimiz siklich. Mana eshitganlaringdek, hozir 105 metr tepalikka deyishyapti. 105 metr tepalik bo'ladigan bo'lsa, qavatga o'lchaydigan bo'lsak, 20 qavat bo'ladi. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. 10 qavat. 10 qavat, 13, 12 qavat. 12 qavat bo'ladi. 3 qavat 3 metrdan hisoblansa, ha? 12 metr 13 qavat atrofida bo'lar ekan. Biz o'sha Saudiyadan hojilarimizga, O'zbekiston hojilariga 22-chi qavat, 23-chi qavatda turardik. Juda ham bir odamlar, avtomobillar juda ham kichkina bo'lib ko'rinardi. O'sha yerda kelganda fikr taqvo degani nima degan desa, shunday yerga qaragan odam o'zini g'udasini ishonmasdan shunday ushlab olishi taqvo deb tushundik o'sha yerda. Shunday gunohni yaqiniga bormasdan uzoqdan turib ehtiyotini qilishlikni taqvo deydi. Hozir bu 6-chi bilgandan keyin to'xtaganimiz. 6-chi, 7-chi etaj. Ha, 6-chi. Ko'rinyaptimi? Mana o'sha Toshkentda o'tadigan mashhur soymidi? Oyim Shahidlar xiyobonida o'tadigan. Asosiy nima shu xolos o'zi? Musul kanalimi shu. Ha, ana shu. Bitta xolos o'zi o'tadigan Toshkentdagi asosiy. Ha, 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 ha. Musul kanali. Ha, bu tomonlari ko'rinmasa kerak. Mana Toshkentning akvaparki. Yo'g'i, mehmonxona. Bu tomonlardan ham ko'rsam, bu tomonlardan ham. Bu Anhor lokomotiv stanasi, eng katta chaqir o'zi. Qaysi? Bu ko'k ko'rinadi. Xo'p. Bu qatorimiz. Ana o'sha Bo'z suv daryosi, Bo'z suv kanali degan Toshkentdagi eng mashhur kanal o'zining tashabbusi bilan Shahidlar xiyobonining ramziy
holati bizni chopdi. Mana birinchi marta chiqdik mana bu joylarga. Alloh taolo hammalarni farzandlar bilan birga chiqishlikni nasib qilsin. Mana hozir 6 etaj ekan. Biz 6 etajdan anchagina yuqori ko'tarilar ekan. 7-chi etaji restoran ekan. Şah namazı yakınlaşı yaptı. Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri var. Ancilu bis salati qablel faut. Yani sizler şaşırınlar. Namazda vakti şu kişiden evvel diyenler. Şu sebeple namazı şu vakti yakınlaşkenliği için bana bu cahide ziyaretimizde tuhtatamız. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle merhamet kılaytadır. Estağfirullah. قد افلح المؤمنون در حقیقت نجات تابتم مؤمنلر الذين هم في صلاتهم خاشعون ular shunday bir mu'mindirlarki namozlarini xushu va xuzu bilan ado etadilar dedilar dedi Alloh taolo shu sababdan hozir mana Minor masjidi bor mana shu Minor masjidi yaqin masjid ekan bu bizni turgan manzilimizga inshaalloh Minor masjidida shom namozini inshaalloh ado etamiz Thank you.